Mana hadisdan olinadigan xulosalar. Mavzuda aytdik, musulmonga bir aziyat yetsa, bir mashaqqat kelgan bo'lsa, bu mashaqqat yengillik, yaqinlik ekanligini alomati. Tunni eng qorong'i qismi soat 2 deb e'tibor qilsak, soat 2:00 da tun rosa qorong'i bo'ladi. Endi 2 dan 1 sekund o'tishligiga qarab yuradi. Tushunarlimi? Cho'qqiga chiqqan narsaning nimasi bor? Qiyomiga yetgan narsaning zavolga ketishligi bor. Demak, musulmon odam ustiga bir qiyinchilik, mashaqqat kelsa, cho'qqisiga chiqadi va albatta nima qiladi? Pasayadi. Hadisdan olinadigan saboqlar. Birinchidan, Banu Isroil doimiy suratda jamoat bo'lib yuvinar ekan, yalang'och holda yuvinishar edi. Doimiy suratda ushbu takrorlaganligi uchun bu narsani gunohligini, bu narsani aybligini bilishmay qoldi. Odatda ayb gunoh bo'lgan narsa bir qavmda ichida fosh bo'lsa, yoyilsa, hamma qilayotganligi uchun bu aybligiga muammo qoladi. Oddiy narsa bo'lib qoladi. Bir paytlar hamma aralashgan paytda aralashishlik hech narsa emas edi, oddiy ish edi, erkaklar qiladigan ish edi. Qimor o'ynasa, o'g'il bola o'ynaydi qimorda deylardi. Ikkinchidan, Muso alayhissalomning Robbisiga bo'lgan to'ati qattiq edi. Hayoli edi. Hammani oldida yalang'och cho'milishlikdan uyalar edi, hayo qilar edi. Birodarlar, hamma payg'ambarlardan qolib kelgan bitta so'z bor. Agar uyalmasang, xohlaganingni qil degan. Agar uyalmasang Allohdan, uyalmasang odamlardan, xohlaganingni qil. Bir davrlar bo'lgan. Hammomlar umumiy bo'lgan davrda albatta kiyimsiz kirishlikka majbur qilinadi. Toki mana shu narsa ham oddiy bo'lsin, bu musulmonlarda ko'zi bir-birini avratlarga tushib, ko'zlari o'lsin, qalblari o'lsin. Shu davrlar ham bo'lgan, kattalarimiz biladi. Muso alayhissalom hayoli zot edi. Shuning uchun ukalar, bezbet bo'lishlik shustrilik emas. Tushunarlimi? Bir odamda hayoti borligi iymonni belgi borligini belgisi. Uyatchan bo'lishlik ayb emas. Hayoli bo'lishlik iymonni belgisi. Hayo nimadan? Iymondan. Uchinchidan, bu Banu Isroilni yomon gumon qilishlik kasali borligi uchun, yomon gumon qilishlik kasali borligi uchun Muso alayhissalom haqida ham yomon gumon qilishdi. Inna ba'd az-zanni ism. Alloh taolo aytadi, gumondan ehtiyot bo'linglar. Chunki gumonlarning ba'zilari gunoh. Agar uyalayotgandir deb turib to'g'ri gumon qilishni o'rniga Banu Isroil nima qildi? Musoni aybi bor-da, o'shuning uchun nima qilmayapti? Biz bilan yalang'och cho'milmayapti. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam haqida ham shunday bir so'zlar aytilgan. U zotga bir ta'na toshlar otilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana hayotidan bir quloq soladigan bo'lsak, Ibn Mas'ud rivoyat qiladi. Payg'ambarimiz g'azovatda tushgan g'animalarni taqsim qildi. Shunda ansorlardan bittasiga ozroq tegib qolganda shekilik, vallohi dedi. Muhammad bu ishi bilan Allohning yuzini ko'zlamadi dedi. Adolat qilmadi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga men so'zni borib yetkazdim dedi Ibn Mas'ud. Rasululloh norozilikdan yuzlari o'zgarib ketdi. Keyin Alloh Musoni rahim qilsin. Tahqiq bundan ham ko'proq azoblarni eshitgan paytda sabr qilganda deb qo'ydi. 4-chidan. Doimiy suratda ana shu gunohlarni qilinishligi boy aytganimizdek, u ishni gunoh ekanligini odamlar unutib qoladi. Qanaqa ishlar bor shunaqa? Biz hayotimizda hozirgi kunda yo'q ekan ish qanaqa? Nomahramlar bilan qo'l berib ko'rishlik. O'g'il bolalar, ehtiyot bo'linglar shu narsaga. Bir erkak, bir ayol nomahram qo'l berib ko'rishganidan ko'ra shu musulmon erkakni boshidan temir qoziq qoqilib, tovonidan chiqqanligi afzalroq deydi. Musulmon axloqi degan darslarni qo'lingizga berdingiz kana. Eshitdinglar-da, musulmonda ziyoratdagi axloqi, shunda birovning uyiga shunday kirib kelaverishlik. Bormi? Ha, o'zimiz akaxon deb qo'yadi.
Allah çoğu kilit geliyor abi. Mümkünmez. Haram biraderler. Halvette kabul miydi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Bir ayol bulan bir erkek yalnız kalmazsanız dese al-hulû deyişti. Şu ayolunu, erini, yakınları bulsa ki dedi. Kuyon hakim keladi. Al-humu maut, maut, maut dedi Peygamberimiz. Ölüm, ölüm, ölüm dedi. Kaynakası bilan kelin yalnız kalmasın deyipti Peygamberimiz. Bizi kulağımız yok muydu bu? Lekin şeriat bu. Peygamberimiz ölüm mümkünmez deyipti mi? Tamam. Çünkü o şekilde adet bu koyan işlerimiz var burada da. Kariyeler. Bu meni yapınmaz bu. Şunuyla bu şeriat bu. Biz imamımız, bizge savallar bulan kelişadı, hat yazışadı, başa kıladı, eşittir buradalar kıylanamız. Bizi yurtta, bizi halkta ortasında bul etmiyor şu muamma deseyiz, ha deydi. Bizde bul yaptı deydi. Ne mi ki buna kabul yaptı deseyiz, bana şunki o şekil, arıları boşta tosu koyulmagan masiyyatta. Kiçkine arıkçalardan toplan toplan durup katta köl bu kol yaptı. Demek günah bogan, masiyyat bogan işte davomiy suratta kılıçlik, İnsonga bu narsani gunohda gunoh ekanligini esdan chiqarib qo'yadi. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Alloha yudhillu man yasha va yahdi man yasha. Axir qilgan yomon amali o'ziga chiroyli ko'rinib, uni go'zal amal deb o'ylagan kimsa Alloh haq yo'lga hidoyat qilgan zot kabi bo'larmi? Zotan Alloh o'zi xohlagan kimsani yo'ldan ozdirib va o'zi xohlagan kishilarni hidoyat qilur. Kompis nimaga kerak desa dengizga chiqqan dengizchilar. Shamol bo'ladi, yomg'ir bo'ladi, bulut ko'rinadi, yulduz ko'rinadi. Xullas ketayotgan yo'lini yo'qotib qolmaslik uchun kompisga soladi. Shunday kompis qaraydi, maqom kelsa maqbulishimiz kerak ekan deydi. Kompisdan ana shu shimolni ko'rsatayotgan kompis shimolni ko'rsatadi. Shunga qarab yo'lini to'g'rilab oladi. Musulmonda ham kompisi bo'lish kerak qo'lida. Shariat Allohdan roziligi degan tomonni ko'rsatib turish kerak sirkasi. Mana olib qarasa Kompismadi ko'rsatyapti. Men qarab ketyapti. Ay to'xta dedim. De to'g'rilab oladi men qarab. Hozir nimani to'g'rilayapsiz sizlarda? Hozir kompisimizni to'g'rilayapsiz hammamiz birodarlar. Kompisimiz to'g'ri ko'rsatadi, faqat kompisdan chiqib ketib qolamiz. Tez-tez qarab turish kerak. Tez-tez qarab turish kerak. Chunki urf-odatlarimiz, qilib o'rganib qolgan ishlarimiz shariatga tushadimi, tushmaydimi qarashimiz kerak. Biz-chi birodarlar, boshqalardan farqimiz bor. Bizning Qur'onimiz bor, bizning payg'ambarimiz qoldirgan sunnatimiz bor. Shunga qarab yashaymiz. Nima desa yetib keta olmaymiz. Tosh xuddi tirik odam singari yurib ketdi. Bu Alloh taolaning qudrati edi. Qarang, Musa alayhissalom haqida yomon gaplar gapirildi, tosh qochib ketdi. Musa alayhissalom chataq bo'ldi deb quvlab ketyapti toshda. Lekin ziyoniga bo'ldimi, foydasiga bo'ldimi Musa alayhissalom? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Ey mu'minlar, sizlarga bir ish yoqmaydi hayotingizda sodir bo'ladi. Sizlarga yoqmaydi, nazaringizda zararga o'xshaydi. Bekar bo'ldi bu narsa deysiz. Wa asan takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Ehtimol yaxshilikdir. Qayoqdan bilasiz? Yaxshi ham ushkunchi bora olmaganim. Borsa munchaga tushardim ekan. Birodarlar, mu'min odamga yaxshilik kelsa ham foyda, unga yoqmaydigan yomonlik kelsa ham foyda. Faqat bo'yi kompasiga qarasin. Chunki bizga qaysi narsa yaxshi narsa, qaysi narsa yaxshi yo'q, qaysi narsa yomon biz bilmaymiz. Sobir mu'minni qilayotgan ishi o'tayotgan kuni zohirida zararga o'xshab ko'ringani bilan oqibati xayrli bo'ladi. Faqat Alloh bergan kunga rozi bo'lsin. Musa alayhisolamning avratini Alloh taolo Banu Isroilga ko'rsatib qo'ydi. Avratni ochishlik gunoh. Avratga ko'z bilan qarashlik gunoh. Ammo avratlarni til bilan ochishlik undan ko'ra kattaroq gunoh. Rozimisizlar? Birovni avratiga bir qaragan odamni gunohi bir qaradi to'xtadi. Bir qaradi to'xtadi. Ammo tili bilan birovni avratini ochayotgan odamni gunohi to'xtamaydi. Siz birovni avratini ochib gapirasiz, sizdan eshitib bittasi gapiradi. Bu nima bo'ladi? Shuning uchun Musa alayhissalomni aybidir. Musa alayhissalomni avratini tinmay ochayotgan Banu Isroilga bir marta Musa alayhissalomni ko'rsatib qo'yib turib avratini. Bularni hozir nima qilib qo'ydi? Tiyib qo'ydi. Anbiyolarning xulqi va xalqi komil bo'ladi. Toki kofirlar bularga bir ta'lim ma'lumot qilmasin. Axloqi ham komil bo'lgan, jismonan ham komil bo'lgan bular. Toshni qattiq urishligi Musa alayhissalomni hayosini qattiqligiga bir ishora.
Banu Isroilning qalblari qatib ketganligi sababli ularga juda ko'p mo'jizalar ko'rsatilgan. Alloh taolo yuborgan payg'ambarlarning ichida Musa alayhissalomning shariati boshqa payg'ambarlarning shariatidan qattiq bo'lgan. Chunki Banu Isroil shunga loyiq bo'lib ketganki, keyin kelgan Iso alayhissalom avval Banu Isroilga harom qilingan ba'zi ishlarni halol qilib keldi. Eng qattiq shariat Musa alayhissalomga berilgan shariat. Ana shu toshda izini qolishligi Alloh taolaning bir mo'jizalaridanki, keyingi ummatlarga bu narsa hujjat dalil o'rnida bo'lsin. Alloh taolodan qalblarimizni doim Allohning zikriga moyil qilishini so'rab duo qilamiz. Allohumma solli va sallim va barik ala Muhammad. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.